Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. O'rtoqlar, bugungi videomizda Qoraqalpog'istondagi bo'lgan voqealar va hozirgi kunda bo'layotgan voqealar va ularning ustida kim turganligi va aslida nima bo'lganini va nima bo'layotganini tushuntirib bermoqchiman. Sizlarga ko'proq haqiqatlarni va isbotlarni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Shu o'rinda bitta yaxshi yangilikdan boshlab o'tmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi Norvegiya qirolligining Tashqi ishlar vazirligi bilan o'zini Alg'a Qoraqalpog'iston harakati yetakchisi deb atayotgan Aman Sagdullayevni O'zbekistonga ekstraditsiya qilish bo'yicha muzokaralar olib bormoqda ekan. Ma'lum bo'lishicha, Aman Sagdullayevga O'zbekiston Respublikasining 167-chi moddasi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-toroj qilish 3-qismi 205-chi moddasi hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish 2-qismi va 209-chi moddani mansab soxtakorligini 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va jinoyat ishi doirasida qidiruv e'lon qilingan. Endi kelinglar, bunga sabab nima bo'lganini ham ozgina to'xtalib tushuncha berib o'tib ketsam. 2010 yil Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida hokim bo'lib ishlab yurgan Aman Sagdullayev, ya'ni Aman Shortik, qariyb 122 000 dollardan oshiq pulni o'zlashtiradi va undan tashqari chet el korxonalarida ishlab chiqarilgan 4 kombayn, 8 traktor va undan tashqari selxoz texnikalarini sotib, hamma pullarni o'zlashtirib, unga nisbatan 2010 yil jinoyat ishi ochilganda u Rossiyaga qochib ketadi. Rossiyaga oilasi bilan qochib ketib, qariyb 2 yil Rossiyada yuradi va Norvegiyaga ketadi. Norvegiyada siyosiy qochqin maqomini olib, hozirgi kungacha Norvegiyada siyosiy qochqin maqomida qolib, o'zini iflosgarchiliklarini oqlash maqsadida har xil inson huquqlari lozungi ostida chiqadigan xalqaro tashkilotlardan grantlar, ya'ni grant deganda bu pul, pullarni olish maqsadida Aman Sagdullayev hozirgi kunda O'zbekiston va Qoraqalpog'istonni o'rtasida o't yoqish, ya'ni millatchilik, irqchilik qilish, munosabatlarni buzish bilan harakat qilib kelmoqda. Aman Sagdullayevning asosiy maqsadi bu pul. Qoraqalpog'iston xalqi yoki Qoraqalpog'istonning kelajagi emas. Vaqtida hokim bo'lib yurgan paytida hech kimga foydasi tegmagan, butun xalqni pulini yeb qochib ketgan g'arazli insonlar hech qachon yaxshilik chiqmasligi aniq. Kelinglar, Qoraqalpog'iston voqealarining asosiy sababchilari haqida va nima bo'lgani haqida bir sizlarga tushuncha bersam. Shu joyda endi o'rtoqlar, Qoraqalpog'istondagi bo'lgan voqealarni hammangni ko'rdinglar. Bunga asosiy sababchilardan bittasi deb men o'zim hisoblaydigan Davlatmurod Tajimurodov degan odam bor. Ya'ni yurist va o'zimizga o'xshagan bloger desa ham bo'ladi. Endi biz bloger bo'lib turib, insonlarni ko'chaga chiqib qon to'kilishiga sababchi bo'lmaymiz. Davlatmurod Tajimurodov xalqni ko'chaga chiqardi. Nima sababdan chiqardi? Ya'ni konstitutsiyaga o'zgartirish taklif kiritishdi. Bu taklif hali muhokamada, ya'ni u narsa hali tasdiqlanmasdan burun bular chiqib ijtimoiy tarmoqda voy Qoraqalpog'istonni viloyat qilar ekan, xalq chiq, voydot ko'taril, millat yo'q bo'lib ketadi deb har xil bahonalar bilan ko'chaga chiqib ketishdi. Bularni sababchilaridan bittasi Davlatmurod Tajimurodov bo'lsa, ikkinchisi Aman Sagdullayev va unga o'xshagan yana odamlar bor, ularni qo'shib aytaman. Endi Davlatmurod Tajimurodov atrofida odamlar yig'ilganidan keyin o'pkasiga havo to'lmay o'zini mana shu yurtni kottasi qilib saylab yuboringlar endi dedi-yu. Shu videolarni ko'rdik biz. Buni ketida ergashayotgan odamlarning ongsizligimi, bilimsizligimi men bilmayman-u, lekin qanaqadir bir odam hali hech narsa bo'lmasdan turib xalqni ko'tarib, xalqqa yolg'on gaplarni gapirib, yana o'zini shu narsaga lider qilib ko'rsatgani, menimcha bu juda noto'g'ri. Davlatmurod Tajimurodovga o'xshagan odamlar aslida o'zini maqsadi yo'lida yuradigan insonlar. Xalqqa boshiga tushadigan kulfat bilan ulanish yo'q. Endi takzi Aman Sagdullayevga bitta qiflashma o'qib qaytamiz orqaga. Aman Sagdullayev bu narsalarni ko'rib ruhlanib ketdi va o'zini gumanchtalari, sheriklarini bu narsaga chaqirdi. Ya'ni nimaga? Qoraqalpog'iston bilan o'zbek adillik bo'lish kerak. Ular bir millat emas, ular bir-biriga qarshi turish kerak degan narsani tashab, millatchilik qilib, irqchilik qilib, ikki tarafdan bir-biriga qayrildi. Alal oqibat nima bo'ldi? Bir nechta odamlar o'ldi, kimdir invalid bo'lib qolgandir, kimdir boshqa bo'lib qolgandir. Lekin kerak emas narsani qilishdi. Aman Sagdullayevning asosiy maqsadi nima? Shuncha yildan beri Aman Sagdullayev ko'rib, bilib kelayotgan odamlar tushunib yetish kerak edi. U yolg'onchi. U birorta bir gapiga isbot qila olmaydigan, faqat O'zbekiston va O'zbekiston hukumatini yomonlaydigan,
insonlarni millatchilikka, irqchilikka chorlaydigan, millat ajratadigan inson. Shu insonni ham qo'llab-quvvatlaydiganlar borligi hozirgi kunda juda ham bir ayanchli holat deb hisoblayman. Endi Aman Sagdullayevni atrofida kimlar bor? Vitaliy Ponomaryov, Lyudmila Kozlovskaya. Bular kim? Bularni kimligini men sizlarga ozgina bo'lsa ham tushuntirib beraman o'rtoqlar. Vitaliy Ponomaryov Aman Shurtikka rahnamolardan bittasi, Rossiya fuqarosi va undan tashqari Rossiyadagi katta bratlar bor-ku, FSB deydigan. O'sha katta bratlarni gumashtalaridan bittasi bo'ladi. Vitaliy Ponomaryov hozirgi kunda Aman Sagdullayevning richaklaridan bittasi, ya'ni rahnamosi, xo'jayini, akasi desa ham bo'ladi. Vitaliy Ponomaryovni yana bitta xususiyatlaridan bittasi bu mana mashinaqa Aman Shurtikka o'xshagan, ya'ni Aman Sagdullayevga o'xshagan odamlar bilan har xil uchrashuvlar qilib, ularga yo'nalish berib, ularga nima qilish kerakligini tushuntiradigan odam. Ya'ni separatist insonlar bilan aloqa qiladigan odam desa ham bo'ladi. 2014-yil Ali Qoraqalpog'istondan imini delegatsiya, ya'ni ularni o'zini delegatsiyachasi OBSEga olib borib, o'sha OBSEda ularni chiqishlarini uyushtirib bergan odam ham bo'ladi. Undan tashqari Vitaliy Ponomaryov Rossiyani FSBsiga ham ishlash haqida juda ko'p informatsiya ijtimoiy tarmoqda bor. Va undan ham tashqari o'rtoqlar, menga shu qiziq. Ponomaryov kim? Separatistmi yo'q Hizb ut-Tahrirmi? Nimaga desanglar, ijtimoiy tarmoqda Vitaliy Ponomaryovni Hizb ut-Tahrir bilan ham aloqasi borligi va Hizb ut-Tahrirni qo'llab-quvvatlashi haqida juda ko'p ma'lumotlar tarqalgan. Aytilayotgan ism familiyalarni olib Google'ga yoki YouTube'ga yozib o'zingizga kerakli informatsiyalarni olishingiz mumkin. Albatta bunga xohish bo'lsa bo'ldi. Bu Vitaliy Ponomaryovni kimligini o'zimiz qisqacha tushunib oldik. Bu Aman Sagdullayevni bratani. Aman Sagdullayevga yot desa yotadi, o'tirsa o'tiradi, tursa turadi, gapirsa gapirtiradigan odam. Aman Sagdullayevning ham maqsadini tushundik. O'zini, ya'ni siyosiy qochqin maqomini oqlash, xalqaro tashkilot, inson huquqlari ostida gapiradigan xalqaro tashkilotlardan grantlar olish, soqqa olish va shuni ketida o'sha soqqalarni yeb yotish. Ya'ni xalqqa ularni bir tillik foydasi yo'q. Shu joyda bitta narsa esimga tushib qoldi. Aman Sagdullayev ijtimoiy tarmoqlarga chiqib, Qoraqalpog'istondagi o'sha birinchi, ikkinchi chetlarda bo'lgan voqealarda jabrlangan insonlarga yordam beramiz deb videolar qo'ydi. Qanaqadir tashkilotlardan, odamlardan pullar so'radi-da, lekin nimagadir shu jabr ko'rganlar yo o'lganlarni oilasiga bir sim pul bormadi. Alg'achilarga ham savolda, shu amanakeylar shu pullarni hammani kiydirib, cho'mchagiga o'zlari kayf qilib yuribdilarmi deyman-da. Bir shu narsani bir o'ylab ko'rmaysizlarmi? Pul yig'dimi? Yig'di. Har qayoqqa yalindimi? Yalindi. Beraman dedimi? Dedi. Lekin hech kimga bermadi. Bu fakt. Bizni asosiy figurantkamiz, figurant emas bu ayol kishi, Lyudmila Kozlovskaya. Kelinglar Lyudmila Kozlovskaya haqida bitta videorolik qo'yib beraman. Shu videorolikni ko'rsanglar. Деятельность фонда Open Dialogue попала в дебаты на выборах в Европарламент. О вовлеченности главы НПО Людмилы Козловской в схемы по отмыванию денег из России на немецком телеканале Deutsche Welle говорил член польской партии «Право и справедливость». Отмывание денег. Кто пригласил две недели назад в Европейский парламент госпожу Козловскую, главу фонда Open Dialogue? Мы сами установили, что она замешана в отмывании денег из России. В парламент ее пригласили социалисты. Qoraqalpog'iston voqealarida chet el manfaatdor kuchlari ishtirok etgani haqida yana bitta isbot videomiz bor. Open Dialog fondi Yevroparlament saylovlari uchun o'tkazilgan debat mavzusiga aylandi. FSB bilan aloqadorligi aytiladigan Lyudmila Kozlovskaya Polshada persona non grata deb e'lon qilingan. U pul yuvish, shpionaj hamda noqonuniy siyosiy partiyalarni moliyalashtirishda ayblanmoqda. Moldova prokurorlari parlament tergov komissiyasining xulosalariga asoslanib, Kozlovskayaga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atishgan. Ayblovga ko'ra, Open Dialog fondi maxsus xizmatlari tomonidan moliyalashtiriladi. Moldovaning ichki siyosiy ishlariga esa MDHdagi birinchi raqamli reyder Vyacheslav Platon yordamida aralashgan. Fond klientlari hisoblangan Andrey Anastasiy va Maya Sando fond ularni xorijiy sayohatlarini moliyalashtirganini tan olishgan. Endi kelinglar bu ikkinchi videoyimizni ham bir ko'rsak. Videoni ko'rib o'zingizlar Lyudmila Kozlovskayani nima sababdan Qoraqalpog'istonga rahmi kelib, voy mani jigarlarim, voy men sizlarni qo'llayman deyotganiga men keyin shuncha beraman. Bitta videoni ko'ramiz.
черный список Шенгенской информационной системы попадают только недруги Европейского Союза. Об этом заявил экс-депутат парламента Казахстана Танер Берген Бердангаров, комментируя высылку из ЕС председателя Open Dialogue Foundation Людмилы Козловской. Кроме того, он подтверждает подлинность интимных видеозаписей с участием Козловской и казахского олигарха Мухтара Аблязова. В своем видеоблоге Бердангаров сообщил, что брат, высланный из СНГ Людмилы Козловской, имеет российское гражданство, является владельцем предприятия в Севастополе и одним из доноров НПО Open Dialogue Foundation. Экс-депутат Казахстана говорит, что Козловская эту информацию отвергает. Единственное оправдание Козловской заключается в том, что НПО не несет ответственности за проверку происхождения денег от доноров, то есть черных неотмытых денег с политическими целями. Согласно недавнему докладу, представленному в Европейском парламенте, предприятие «Маяк», которым владеет брат Козловской, поставляет спецоборудование российскому военному флоту и контролируется ФСБ. Mana o'rtoqlar birinchi videoda ko'rdinglar, qozog'istonlik deputat Lyudmila Kozlovskayani oligarxlar bilan intim aloqalari yu, kimga ishlashi yu va qanaqa insonligini tushuntirib berdi, aytib berdi va ko'rsatib ham berdi. Endi ikkinchi videodagi holatga keladigan bo'lsak, pul yuvish, ya'ni fond orqali pul yuvish bilan shug'ullanishadi. Ya'ni qora pullarni oqqa aylantirishadi. Lyudmila Kozlovskayani asosiy maqsadi pul bo'ldi. Ya'ni Qoraqalpog'istonga aralashib o'tdan pul sug'urish bo'ldi. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoq orqali bunaqa Kozlovskaya, bunaqa Shurtik, bunaqa Panamarovga o'xshaganlar ham ko'payib ketgan. Asosiy maqsad faqat xalqning kelajagi, demokratiya, so'z erkinligi yoki inson huquqlari degan narsa emas. Shu lozunglarni ostidan soqqa qilish xolos. Sizlarning kelajagingizlar taqdiringiz va hokazo hech narsani ularga qizig'i yo'q. Men tahlil qilib yozib qo'yganman, Qoraqalpog'iston avtonom bo'lib qolish kerak. Kerak. Agar Qoraqalpog'iston Qozog'istonda tarkibida bo'lganda, bir millat sifatida yo'q bo'lib ketgan bo'lardi. Chunki Qoraqalpog'larni qozoqlar millat sifatida emas, qozoq millatini bir juzi sifatida ko'radi. Agar haqiqatdan ham tushungan odam bo'lsa, ya'ni biz bilan ularni bo'lgani, ularni bitta millat bo'lib saqlanib qolgan va kelajakda bitta millat sifatida qolishini ta'minlab qo'yilganini tushunib edi. Qoraqalpoq bilan qozoqning tili ham bir xil, hajmi bir xil. Ozgina farqi bor demasi bir xil. Ya'ni ruhlaridan, juzlaridan bittasi hisoblab, u o'sha Qoraqalpoq millati yo'q bo'lib qozoq millati bo'lib ketadi. Yaxshi o'zbek millatiga qo'shilib, Qoraqalpoq millati hozirgi kunda saqlanib va bu narsani tushungan tushunyapti, tushunmagan yo'q. Asosiy maqsad bugungi videodan insonlarning ko'zini ochish. Lyudmila Kozlovskaya, Vitaliy Panamaryov, Aman Sagdullayev, Davlet Murat Tajimuratov va bunga o'xshagan insonlarni ketida qarsak chalib, ertaga shippaksiz qolib ketmasin. Aqlni, idrokni ishlatib, o'zingizga kerakli ma'lumotlarni qidirish va undan to'g'ri foydalanish yo'lga qo'yish. Haqiqatdan ham yolg'on informatsiyani ketidan shuncha narsa bo'ldi. Qani, ko'chaga chiqamiz deyotgan odamlar. Mana Aman Sagdullayev endi 1-sentyabrdan yana ko'chaga chiqadi deyapti. Chiqamiz deyapti. Chiqamiz ko'chaga deyapti. Ko'chaga chiqamiz degan odam birga kelib chiqmaydimi? Aman Sagdullayev o'shanda aytdi: "Men o'lsam o'laman, lekin vatanga qaytaman, men boraman sizlar oldinglarga" dedi. Oradan qancha vaqt o'tib ketdi? Keldimi? Yo'q. Lekin chiqamiz deyapti. Shunda u Norvegiyada o'tirgan joyida villasini eshigidan bunday chiqib, deydimi? Odamlar bu yoqda yana kimdir juvonimay bo'lib ketishganim, yana kimdir o'lib ketishganim, shumi? Bitta narsani tushunib yetinglar. Miting noqonuniy bo'lgandan keyin unga qarshi qonun turadi. Noqonuniy mitingga chiqib, qonunni oyoq osti qilishga hech kimning haqqi yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, qonun buzilgandan keyin jazo muqarrar bo'ladi. Ya'ni jazoga tortilasizlar. Sizlarni qonuniy taraf bilan emas, noqonuniy taraf bilan yetaklashyapti. Sizlarni millatchilikka, irqchilikka chorlashyapti. Shu kungacha Qoraqalpoq millatini birorta o'zbek borib, "Sen Qoraqalpoqsan, sen usan, busan" deganmi? Yo'q. Necha yuz minglagan o'zbek Qoraqalpoq bitta joyda yashayapti. Og'ayni quda-anda bo'lib turibdi-yu, lekin bir-biriga dushmanchilik qilganini ko'rmadi. O'zimizda ham qancha-qancha hukumatda, organda, hokimiyatda va hokazoda Qoraqalpoq millatiga mansub bizni hamyurtlarimiz ishlab kelishyapti. Ularni kimdir turtdimi? Yo'q, turtgani yo'q. Tegdimi sen yoki millatini ajratdimi? Yo'q. Nima sababdan millatchilik qilayotgan insonlarni qo'llab-quvvatlayotganingizni ba'zi biringizlarga tushunmayapman.
Qoraqalpog'istonga e'tibor qotdi. O'sha deputatlarni kim o'shatda shu narsaga o'zini taklifini bergan bo'lsa, balki o'sha tarkibiga birla bo'lgandan keyin e'tibor qotdalashib, qottaro summalar kirib, ish o'rinlar yaratilib, yo'llar qilinib, banitsiyalar, maktablar ochilib, e'tibor qotdi bo'ladi degan o'y bilan bergandi. Lekin o'shanda ham shoshma-shosharlik qilib, hali tasdiqlanmagan, endi ko'rib chiqilayotgan narsaga chiqib qancha odamni umriga zomin bo'ldi o'sha insonlar. Ko'r-ko'rona kimmidir ketida ergashib yuraverishdan bir o'zingizlarni tiysanglar bo'lar. Har bir insonning kelajagi o'zini qo'lida. Kelajagingizni har xil g'alamis insonlarning qo'liga topshirib qo'ymanglar. Chunki ular sizlar uchun javob bermaydi hech qachon. Har bir inson bu dunyoda ham u dunyoda ham o'zi uchun javob beradi. Oilasi uchun javob beradi. Begona shaxslarni aldovlariga uchib ketmanglar o'rtoqlar. Men ichim achishganidan gapiraman. Sizlarni o'zingizlarga yaqin tutib, og'a-ini bilib gapiraman. Bunaqa ijtimoiy tarmoqli heroylarga ishonib ketmanglar. Heroy haqiqiy heroylar oldinglarda turadi. Tashqaridan chiqib, vovullab giz-gizlamaydi. Men gapirmoqchi bo'lgan gapim shu. Hammangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.